demak college oechanada misollar ishlashda davom etamiz chapter 6, demak ekpression birinchi savolni ko'ramiz birinchi savol ko'paytuvchilarga ajratishga savol ekan demak 6 x kvadrat y qo'shilgan olti x yrk kvadratni ko'paytiruvchilarga ajratishimiz kerak Xo'p, nima qilamiz qarang ko'paytuvchilarga ajratayotganimizda qarang birinchi bo'lib sonlarda qaysi qa, umumiy ko'paytuvchini sonli ko'paytuvchini qaysdan tashqari chiqaramiz demak bu yerda e, nima ni, bor 6 bo'lib turibdi ikkalasida ham bor 6 bor mana va harfiy ifodalar qatnashgan demak har birida qatnashgan bo'lishi kerak birinchi o'rinda keyin eng kichik darajasini chiqaramiz birinchi qarasangiz x ikkalasida ham qatnashgan demak eng kichik darajasi ik bo'lyapti ga ham xuddi shunday har birida qatnashgan va eng kichik darajasi y bo'lyapti demak mana olti iks ni qavsdan tashqari chiqardik qavsdan tashqariga chiqarish degani mana olti ik kvadrat ni bo'lish kerak olti k ga degani ho'p qisqaradiganlar bormi Y'lar qisqarib ketadi oltilar qisqarib ketadi X kvadratni X ga bo'ladigan bo'lsa, X qolar ekan ha demak mana bu 6X kvadrat Y dan mana buni qasddan tashqari chiqarsak bu yerda X qolar qolarekan xuddi shunday qiladigan bo'lsangiz mana bu yerda Y qolib ketadi 6 k yrik qo'shilgan k qo'shilgan yrk degan javob a javobda turibdi to'g'rimi a javob bo'lyapti. davom ettiramiz ikkinchi savol ikkinchi savolda shunchaki mana bu berilgan kasrlarni qo'shib qo'yish kifoya mana bir taqsim aga uch taqsim to'rtni qo'shishimiz kerak umumiy mahraj beramiz bunga to'rttadan bunga atadan mahraj beramiz demak to'rtni birga ko'paytirsam to'rt qo'shilgan ani uchga ko'paytirsam uch a bo'ladi va mahrajda nima umumiy mahraj to'rt a shunga o'xshash javob bormi bor to'rt qo'shilgan uch a taqsim to'rt a b javob bo'ladi shunchaki bu kasrlar ustida amallar demak bar xil mahrajli aar qo'shganimizda buni mahrajini bu bunga buni mahrajini esa bunga umumiy mahraj qilib beriladi ho'p uchinchi savol uchinchi savolda shunchaki qavslarni ochib chiqishimiz kerak ya'ni x kvadrat qo'shilgan yrkga ko'paytiramiz y qo'shilgan zetni mana ko'paytiradigan bo'lsak qarang x kvadratni har biriga ko'paytirib chiqamiz birinchi demak ko'p xatlarni ko'paytirishni o'rgandik x kvadratni y ga ko'paytirsak x kvadrat y bo'ladi x kvadratni z ga ko'paytirsam x kvadrat z bo'ladi va y ni y ga ko'paytiraman va y ni z ga ko'paytirishim kerak y ni y ga ko'paytirsam y kvadrat y ni z ga ko'paytirsam igrik zet hosil bo'ladi shunga o'xshash javob bormi s ga o'xshayapti x kvadrat aha y yo'q b javob ekan x kvadrat y x kvadrat z y kvadrat ygrk ze bo'lyapti to'rtinchi savol to'rtinchi savolda demak to'rt qo'shilgan sakkiz k taqsim o'n ikki k qaysi biri shunga ekvivalent deb aytilyapti qarang suratdan to'rtni qavsdan tashqari chiqaradigan bo'lsam mana bu yerda bir qoladi a bunda esa ikki x qoladi to'g'rimi to'rtni qavsdan tashqari chiqarish degani demak to'rtdan to'rt chiqib ketsa to'rtni to'rtga bo'lishimiz kerak natijani bu yerga yozamiz 8 x ni 4 ga bo'ladigan bo'lsak 2x bo'ladi mana bu yerga chiqardik o va mahrajda 12 bor ana endi nima bo'ladi mana shu 4 bilan 12 ni qisqartirib yuborishimiz mumkin 4 ga bo'lsak bu yerda 1 qoladi bu yerda esa 3 qoladi suratdagi birni yozishga hojat yo'q shunda 1 qo'shilgan 2x qoladi suratda ammo makhrajda esa 3 ni o'zi qolib ketadi shunga o'xshash javob bormi ha faqatgina mana bu yerda esdan chiqarmay mana bu yerda x bor ekan hech narsa o'zgarmaydi, faqatgina x yozilgan turibdi 1 qo'shilgan 2x taqsim uch k to'rt javob bo'lyapti e, beshinchi savol demak e, buni ko'paytiruvchilarga ajratishimiz kerak uch xni to'rtinchisi ayrilgan uchni ko'paytiruvchiga ajratishimiz kerak ho'p e, ko'p qisqa ko'paytirish formulalaridan formulalaridan mana buni bilishimiz kerak a kvadrat ayrilgan b kvadratni demak a minus b va a plyus b ko'rinishida yozib bo'lish mumkinligini bilishimiz kerak ho'p demak davom ettiramiz nima qilamiz birinchi navbatda uchni qavzdan tashqariga chiqarib olamiz uchni qavsdan tashqari chiqaradigan bo'lsak bu yerda ixsni to'rtinchisi qoladi bu yerda esa bir qoladi ana endi qarang mana bu formulaga tushirmoqchiman nima qilaman uch ko'paytirilgan mana bu kni to'rtinchisini x kvadratning demak mana bunaqa qilib qo'yay i kvadrati yozib qo'yaman mayli shunaqa qavs kvadrat bo'laversin va birni nima yozboishim mumkin birning kvadrati deb yozib olishim mumkin bo'ladi ana Ən endi shu formulaga tushyaptimi tushyapti a ni o'rnida x kvadrat tushibdi to'g'ri kelyapti x kvadrat demak a kvadrat ya'ni mana bu a bo'lyapti xo'sh qandqay qilsam ekan mana bu a bo'lyapti bu esa b bo'lyapti a kvadrat ayrilgan b kvadrat demak bu bir marta a minus b bo'ladi bir marta a plyus b ho'p bir marta a minus b bo'ladigan bo'lsa ani o'rnida x kvadrat keladi x kvadrat ayrilgan bir bo'ladi a b bir marta demak x kvadrat qo'shilgan bir bo'ladi ana endi e'tibor bergan bo'lsangiz mana bu yerda x kvadrat ayrilgan birni x kvadrat ayrilgan birni yozib olishim mumkin mana bu birni birni kvadrat deb demak yuqoridagi formulaga ko'ra x ayrilgan bir x qo'shilgan bir deb yozib olishim mumkin demak 3 ko'paytirilgan mana bu x ayrilgan bir ks qo'shilgan bir ko'paytirlgan k kvadrat qo'shilgan bir bo'lar ekan shunaqa javob demak d de javobda turibdi shunchaki mana bu o'rni almashgan Ko'paytuvchilar o'rni almashsa ham farqi yo'q ko'paytma o'zgarmaydi oltinchi savol demak oltinchi savolda mana bu qissa ko'paytirish formulasini bilishimiz kerak a kvadrat qo'shilgan ikki a b qo'shilgan b kvadratni qo'shilgan b kvadrat bu nima bo'lardi a qo'shilgan b ning kvadrati bo'ladi Xo'p, demak shunday misolga qaraydigan bo'lsangiz bir qarashda bu formulaga tushmaydi lekin qarang mana bu x 1 ni a deb olsam-da, to'g'rimi mana shuni o'zini a deb olsam ning kvadrati bo'lyapti to'g'rimi demak mana bu shunda 2 a to'g'ri bo'ladi to'g'rimi demak a kvadrat qo'shilgan ikki a va y 1 ni qanaqadir b deb olsa, va mana bu yerda rostdan ham nima bo'ladi b kvadrat demak a kvadrat qo'shilgan 2 a b qo'shilgan b kvadrat bo'lib kelyapti demak nimaga teng bo'ladi bu a qo'shilgan b ning kvadratiga faqatgina e, faqatgina a ning o'rnida x qo'shilgan 1 turibdi de. demak b ning o'rnida y qo'shilgan 1 bo'lib turibdi de. demak a qo'shilgan mana b bo'ladi. demak mana bu a ga teng bo'lyapti mana bu b ga teng bo'lyapti shuning kvadrati bo'lish kerak ekan mana Uh, mana x ga x va y ni birinchi yozib qo'yaman shunchaki birga birni qo'shadigan bo'lsam ikki bo'ladi x qo'shilgan yigrik qo'shilgan ikkining kvadrati degan uh, javob b javobda bo'lyapti demak yettinchi savol qaysi biri shunga teng tengdei qisqasi kasrlarni qisqartirishimiz kerak kasrni x kvadrat x y ayrilgan x kvadrat taqsim x y ayrilgan y kvadrat bo'lib turibdi mana bu ikkalasini ni qavsdan tasqari chiqarishimiz mumkin shunda mana bu yerda y qoladi a bunda esa minus iks qoladi to'g'rimi demak x ni qavsdan tashqari chiqaryapmizmi bu mana bu ni x ga bo'lsak y qoladi mana bu minus ik kvadratni demak mana bu yerda minus iks kvadrat taqsim ik bo'ladi ya'ni qasdan tashqari chiqayotgan sonimizni ekanmiz qolgan narsa nima bo'ladi minus ixs bo'ladi mana o'sha minus ni shu yerga yozib qo'ydik ho'p endi xuddi shunday maxrajni demak nima bo'ladi igrikni qasddan tashqari chiqarishimiz mumkin shunda qolgan narsa bunda x qoladi a bunda esa ayrilgan y qoladi qarang nima qilamiz mana bu suratda ikkalasini minusni qasdan tashqari chiqaraman ya'ni minus birni shunda mana bu yerda minus birni yozib o'tirishga hojat yo'q minus ix bo'ladi va nima bo'ladi mana bu ikkalasi qarama qarshi ishorasiga o'zgaradi ya'ni ygni minus birga bo'lsam minus ygr bo'ladi minus ikni minus birga bo'lsam pilyus ik bo'lib qoladi to'g'rimi ikkita manfiy sonni bo'lsam musbat son chiqadi mahrajda esa ygrk ks ayrilgan y, e, y bo'lib turibdi ana endi qarang mana bu minus ixs turaversin mana bu ikkalasini joyini almashtiraman iks ayrilgan y bo'ladimi shunchaki x dan y ni ayiramiz minus x ni qo'shish x y igrikni ayrishbilan bir xil natija bo'ladi mana ko'rinib qoldiya demak mana bu x minus lar qisqarib ketadi qolgan narsa minus x taqsim igrik bo'ladi minus ik taqsim ygrik degan javob d javobda bo'lyapti yettinchi savolda sakkizinchi savol qarang sakkizinchi savolda xuddiki mana bunga o'xshash narsa bo'ladi bir taqsim a, language... a taqsim b bo'lyapti text�. bu b taqsim a ga teng bo'ladi demak nima qilishimiz kerak ekan mana bu suratni birinchi aniqrog'i mahrajni mana shu mahrajini hisoblab olishimiz kerak alohida keyin shunchaki mahraji suratga chiqib ketar ekan mana birni yoniga nima uchun unday bo'layotganini mana bu yerda ko'rishingiz mumkin mana bu o'zi kasr kasrchig'i aslida bo'lish degan ma'noni biladi bo'lishimiz kerak demak birni bo'lishimiz kerak a taqsim b ga shunda e, bir bo'ladi mana bu bo'lish belgisi nima o'zgaradi ko'paytirish belgi o'zgaradi shunda b taqsim a hosil bo'ladi demak b ni birga ko'paytirsam b taqsim a bo'ladi demak mana yuqorida xuddi shu natija chiqib turibdi -tür. demak bizni birinchi maqsadimiz nima mana shu maxrajni demak hisoblab olish mana shu berilgan kasrni maxraji demak maxrajda nima dema, turibdi x bir demak mana shu <laughs> x ayrilgan bir taqsim ikki qo'shilgan x qo'shilgan besh taqsim 3 bo'ladi ana endi nima qilamiz bunga 3 tadan 2 tadan beramiz 3 tadan beradigan bo'lsak 3 ko'paytirlgan x 1 bo'ladi qo'shilgan 2 ko'paytirlgan iks plyus to'g'rimi mahrajda esa nima bo'ladi 2 ko'paytirilgan 3, ya'ni 6 bo'ladi umumiy mahrajga keltirdik bularni albatta bilasiz deb o'ylayman bu shunchaki kasrlar ustida oddiy amallar bo'lyapti ana endi qavslarni ochib chiqaman birdan keying shu yerda ochib chiqaman uchni ga ko'paytirsam uch x, -x bo'ladi uchni minus birga ko'paytirsam minus uch bo'ladi ikkini ga ko'paytirsam ikki x va ikkini beshga ko'paytirsam o'n hosil bo'ladi soddalashtiradigan bo'lsak uch iksga ikki iksni qo'shsam besh x hosil bo'ladi va o'ndan uchni ayirsam yetti hosil bo'ladi besh ik qo'shilgan yetti taqsim olti bo'ldi ana endi bu demak okay? <kommenHi> yani bu maqraj bo'ldi o'zi demak misol shart qanaqa bir taqsim besh iks qo'shilgan yetti taqsim olti bo'lyapti nima dedik mana bu olti yuqoriga suratga chiqib ketib olti taqsim besh ik qo'shilgan yetti chiqadi olti taqsim besh ix qo'shilgan qo'shilgan yetti s javob bo'lyapti to'g'rimi davom etamiz to'qqizinchi savol to'qqizinchi savolda biz to'g'ridan to'g'ri maxraj berib yuboramiz ya'ni bunga iktadan beramiz demak x bo'lyapti bu bunga ham xuddi shunday iktadan beramiz hisoblaydigan bo'lsak ikkini ixga ko'paytirsak ikki iks bo'ladi ikki iks qo'shilgan bir taqsim iks bo'ldi surati maqrajda esa xuddi shunday ayrgan ikki iks ayrilgan bir taqsim x bo'ldi mana shu yerda nima bo'ladi mana bu mahrajlar qisqarib ketadi qolgan narsa ikki x qo'shilgan bir taqsim ikki iks minus bir bo'ldi demak hozir qisqarib ketganini birdan ko'rmagan bo'lsangiz mana bunaqa qilib tushunib olishingiz mumkin o'zingiz uchun demak ikki ixs qo'shilgan bir taqsim ik mana bu kasr chizig'i nima bo'ladi dedik bo'lish to'g'rimi bo'lish bo'ladi bo'ladigan bo'lsak ikki x ayrilgan bir taqsim iksga ho'p birinchi kasrlarni bo'lishni o'rganganmiz birinchi kasr o'zi yoziladi va bo'lish ko'paytirishga o'zgaradi va keyingi kasrimiz teskarisiga demak mana suratni bilan maxrajni o'rnini almashtirib qo'yamiz ikki x minus bir bo'ldi demak ko'rinib turibdi mana bu xlar qisqarib ketadi demak ikki x plyus bir qo'shilgan mana bir ya'ni mana shu natija qolyapti bormi shunaqa javob ikki x qo'shilgan bir demak taqsim mana shu bo'lyapti davom etamiz Uh, o'ninchi savol o'ninchi savolda shunchaki mana bu ikkita ko'p xatni qo'shib -e qo'ying debdi demak uh, which of of the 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 following is the sum of the two polynomials above demak uch x kub qo'shilgan sakkiz x kvadrat ayrilgan to'rt x ga qo'shishim kerak mana buni yetti x kvadrat ayrilgan o'n bir x ayrilgan yettini ho'p qavslarni ochayotganimizda agarda qavs oldida plyus ishorasi bo'lsa hech qanday ishora o'zgarmaydi agarda manfiy bo'ladigan bo'lsa qarama qarshisiga hozirgi holatda plyus bo'lganligi uchun hech narsa o'zgarmaydi ya'ni uch x kub qo'shilgan sakkiz x kvadrat ayrilgan to'rt x bo'ladi va mana bu qavs shunchaki ochib e, chiqiladi hech qanaqa ishora o'zgartirilmaydi ana endi o'xshash hadlarni topamiz x kublik ifoda bormi yo'q demak shu o'zicha qoladi 3x kub qoladi ana endi x kvadratlik ifoda bormi ha bor demak 8x kvadrat va 7x kvadrat ikkalasini qo'shadigan bo'lsak 15x kvadrat hosil bo'ladi va mana bu ikkalasi nima bo'ladi 15 x bo'ladi to'g'rimi qaysi ikkalasi dedim mana bu -4x bilan va mana -11x. ana endi qolgan narsa mana bu -7 yetti bo'lyapti shunga o'xshash javob bormi 3x kub qo'shilgan o'n besh kvadrat ayirilgan o'n besh ayrilgan yetti bor b javob bo'lyapti davom etamiz o'n birinchi savol demak o'n birinchi savolda ikkita ko'p hadni nima qilishimiz kerak ekan ayirishimiz kerak birinchi ko'p had mana ikkinchi ko'p xadni mana ayrismiz kerak qarang oldingi misolda mana bu yerda plyus bo'lib turganligi uchun ishoralar hech qanday o'zgarmadi lekin hozirgi misolda manfiy bo'lganligi uchun mana shu qasdni ichidagi demak hadlarning qarama qarshi o'zgaradi ishoralar ya'ni nima 5 a qo'shilgan ildizda 3, yo'q 3 ildizda ekan 3 ildizda a demak mana bu 2 ikki ayrgan 2 a bo'ladi mana bu minus besh ildizda a bo'lib qoladi demak bunda ham xuddi shunday faqat mana bu yerga ildizlik bo'lganligi uchun e'tibor bermang o'xshash hadlar demak 3 a mana bu bilan bu bo'lyapti bo bol va boshqa o'xshash hidlar mana shu va bu bo bo'lyapti demak 5 a dan 2 ikkini ayirsak, 3 a hosil bo'ladi 3 ildizda a dan 5 ildizdan ildizda shunchaki 3 dan 5 ni ne ayirsak nechi bo'ladi 3 dan 5 ni ayirsak nima bo'ladi minus ikki bo'ladi o'sha minus ikkini oldiga ildizda yozib qo'yamiz tamom shunaqa javob bormi uch a ayrilgan ikki ildizda demak s javob bo'lyapti to'g'rimi davom etamiz o'n ikkinchi savol demak o'n ikkinchi savolda shunchaki mana bu ifodadan foydalanishimiz kerak ya'ni daraja xossasidan a b bning qanaqadir darajasi bo'lsa bu har birining darajasi deb yozib olishimiz mumkin ya'ni qarang 9 ko'paytirilgan mana bu 2y ning kvadrati bo'lyapti to'g'rimi mana shu yerda demak 2y ning kvadrati bo'lyapti bu nima degani 2 ning -nin -nin ham kvadrati y ning ham kvadrati 2 ning kvadrati -kvadrat bu 4, demak to'rt y kvadrat bo'lar ekan to'g'rimi bu 4y kvadrat qo'shilgan bu ham xuddi shunday ko'paytirilgan 6 ning kvadrati 36, demak 36y kvadrat bo'lar ekan va mahrajda nima turibdi demak 3y 8 ko'paytirilgan 3y ning kvadrati ya'ni bu 9y ning kvadrati bo'ladi har birining kvadrati 3 ning ham kvadrati y ning ham kvadrati bo'ldi ana endi 9 ni 4 ga ko'paytirsam 36, 36y kvadrat qo'shilgan 2 ni 36 ga ko'paytirsam 72y kvadrat va 8 ni 9 ga ko'paytirsam 72y kvadrat hosil bo'ladi qarang mana bu 36 ga 72 ni qo'shadigan bo'lsam 98 yo'q 108 bo'lar ekan 108 y kvadrat taqsim yetmish ikki ygrk qisqaradiganlar bormi bor albatta y kvadratlar qisqarib ketadi bir yuz sakkiz bilan yetmish ikkini o'ttiz oltiga qisqartirishimiz mumkin bir yuz sakkizni o'ttiz oltiga bo'lsam uch qoladi yetmish ikkini o'ttiz oltiga bo'lsam ikki qoladi demak natija uch taqsim ikki chiqar demak oxirga javob bo'ladi nima uchun mana bu yerda y teng emas nolni yozib qo'ygan deb savol bo'lishi mumkin bu shunchaki mana bu yerda y kvadratlarini qisqartirib yuborishi mumkin ya'ni igrik mahrijda bo'lganligi uchun irik nolga teng bo'lolmaydi degan maqsadda shuni qo'ygan demak bu ekpression edi adashmasam keyingi mavzular e, tenglamalar edi o'sha tenglamalarda tartib bo'yicha ketaveramiz